Rahmat, ko'rishguncha. Boyaga gaping noto'g'ri, Ahmad. Suv dumaloq narsani ustida turmaydi-ku. Voy. Dumaloq deysan. Ana tekis yerda ham sirg'anib yiqilib o'tiribsan-ku. Loyikan, shunga sirg'anib ketdim. Lekin bu gap noto'g'ri. Bu yerda aylanani qayerda ko'ryapsan? Tog'lar shahr ustida qanday qilib turadi? Voy, bolalarim! Uloq boshiga borib, suvni bo'g'ib kelinglar. Dadamni suv bosyapti. Ahmad qara, dehqon boboyam bir ko'za suv quyib yuborganmi deyman. Hamma yoqni suv bosib ketdi. Turma, qarash borsa-chi. Voy, shunaqa charchadim. Gapirma. Lekin yaxshi ish qildik-a. Ha. Rahmat bolalarim, sizlarsiz hech ham uddalay olmasdim. Ey dehqon, 10 taloq yer solig'ini qachon to'laysan? Qanaqa o'tirib? Axir yarmini suv bosgan ko'ryapsiz-ku. Suv bosgan bilan ishim yo'q. Hech bo'lmasa, ekin bitmagan joyini chiqarib tashlang. Kallang bormi? U yonini bu yoniga ko'paytirib talog'ini chiqaraman. Qolganini bilmayman. Ertaga yana kelaman. Solisni tayyorlab qo'ymasang, o'zingdan ko'r. Yo'q qurg'oqchilik, yo'q suv bosgan, lekin sog'liqni so'rashadi. Hosil bo'ldi, bo'lmaganiga hech kim ishonmaydi. Ha, daryoni o'lchash kerak ekan. Buni qanday qilib o'lchaysan? Bu senga bolalarni ko'zasi emas, yarim ko'za, bir ko'za deb sanab o'tirasanmi? Yerni tarvuz deb tasavvur qilish mumkin bo'lsa, daryoni ko'za deb o'ylasam ham bo'ladi-ku. Ahmad, nega darsga kechikding? Bir dehqonni yerini suv bosibdi, ko'maklashdi. Sizni ishingiz bilim olish, dehqonni muammosini o'zi hal qilsin. Ustoz o'zi hal qila olmaydi-da. Sen nega aql o'rgatyapsanmi? Men senga nima deyapman, sen menga nima? Aha, nima bu? Qarashvoringlar ichimda nimadir bor. Bo'ldi, sal o'tiring, qarashib olaman. Mana oddiy chigit edi-da. Rahmat. Bizning ustoz ba'zan birovning yordamisiz yechim topish qiyin bo'lishi mumkin. Ahmad, yosh bolaga o'xshab suv o'ynab o'tiribsanmi? Qumg'onni ber, bo'yadan beri qidiraman. O'ynagandan ko'ra